Sog'liqni saqlash vazirligining COVID-19 bo'yicha rasmiy saytida yangi funksiya yaratildi. Ya'ni saytda kasallik qaysi hududlarda tasdiqlanganini ifoda etuvchi xarita bilan tanishish mumkin. Ushbu xarita ostida koronavirus infeksiyasi tasdiqlangan bemorlarning epidemiologik marshruti tugmasini bossangiz, bemorlarning shifoxonaga kelishlaridan avval qayerlarda bo'lganliklarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Koronavirus infeksiyasi tasdiqlangan bemorlarimizda epidemiologik surishtiruvlar asosida kasallik tasdiqlanganiga qadar ularning marshrutlari, qayerlarda bo'lgan, manzillari va bevosita shu manzillarni qayerda joylashganligini aniqlash uchun bugungi kunda mana shunaqa o'ziga xos epidemiologik marshrut ishlab chiqildi. Epidemiologik marshrut asosida mana shu paytda, mana shu vaqtda bemor bilan fuqarolarning muloqotda bo'lgan holatlari ayni paytda uchrashi mumkin. Shu muloqotda bo'lgan holatlari bo'ladigan bo'lsa, uni oilaviy poliklinika tez tibbiy yordam orqali o'zlariga chaqirib, mana shu aniqlik kiritishlariz mumkin bo'ladi. Ushbu dasturdan foydalanish tartibi juda oddiy. Buning uchun siz koronavirus.uz saytiga kirasiz va undan koronavirus infeksiyasi tasdiqlangan bemorlarning epidemiologik marshruti tugmachasiga o'tasiz. Keyin esa istalgan raqam ostidagi bemorning qaysi manzillarda bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar bilan tanishasiz. Mazkur loyiha ayni kunlarda mamlakatimizda bo'lib turgan Janubiy Koreyalik ekspert konsultantlar tomonidan ham ijobiy baholanmoqda. 안녕하십니까? 한국에서 온 컨설턴트 최재욱 교수입니다. 부 주대한 무흠 deb aytsam bo'ladi. Aynan mana shu marshrut orqali ayrim jihatlarni aniqlashtirib olish mumkin. Ya'ni xorijdan kelgan shaxsning aeroportga qo'ngan vaqtidan to kasallik aniqlangungacha bo'lgan fursatda qayerlarda bo'lganligini belgilab olish imkoni bor. Aynan shu joylar dezinfeksiya qilinishi lozim bo'ladi. Ikkinchidan o'sha shaxsning kimlar bilan muloqotda bo'lganini aniqlab, ularni ham tegishli tartibda karantinga jalb qilish mumkin. Umuman olganda bu tajriba O'zbekiston uchun juda ham muhim va u mamlakatingizda koronavirus tarqalishining oldini olishda katta o'rin tutadi. Bu dastur Janubiy Koreyada ham joriy etilgan va yaxshi natija bergan edi. O'ylaymanki, O'zbekistonda ham xuddi shunday natija beradi. Albatta, bu kabi zamonaviy loyihalar koronavirus infeksiyasi tarqalishini cheklash va fuqarolarning u haqidagi tasavvurlarini yanada boyitishda o'ziga xos o'rin tutadi.